Assalomu alaykum Toshkent Motors'ın qadrli muxlislari. Mana bugun Bahodir akamiz tashrif buyurganlar. Bahodir akamiz bir oy bo'ldi Bahodir aka? Bir oydan o'tdi. Bizadan bir oydan o'tibdi. Jack M3 avtomashinasini xarid qilgandilar. Hozir Bahodir aka, siz qaysi viloyatlarda bo'ldingiz ko'proq? Misol, Vodiyga ham bordim, Buxoroga daje, Navoiyga borib keldim. И kuniga Samarqand, nashu qatnashim hozircha. Keyin bu Bahodir aka bizga ham qiziqda mashinaning qanaqa kamchiliklari bor, qanaqa plus taraflari bor. Ko'pchilikdan mijozlar misol endi xarid qilmoqchi bo'lgan mijozlar qiziqishyaptida bu mashina bilan. Mashinada xudoga shukr kamchilik yo'q. Faqatgina shopirda kamchilik bo'lishi mumkin. Chunki texnika odamga o'xshagan narsada, texnikaga ham yaxshi qarab, texnikani haqqini berib, temirda haqqini berib, yo'lda yurgandan keyin misol yo bu yoqqa qarab yursiz, texnika sizga xizmat qiladi. Chunki temir degan narsasi bor-da buni. Tushunarli Bahodir aka. Odamlar yomon deyishi, u deyishi, bu deyishi u o'zlarining muammosi. Bu fikringizga qo'shilamiz. Biz ham misol ko'pgina mijozlar nima qilishadi? Misol hammasi davolanda, bitta ikkita endi shunaqa odam chiqib qoladi. Chunki texnikani endi birinchi marta minishi bo'lishi mumkin. Shunaqa. Tushunmay qolishi mumkin misol. Keyin buni ko'pgina mijozlarimiz misol so'rashyapti, zapchas tomonlama. Misol zapchas tomonlama menimcha hech qanaqa nima yo'q. Zapchasga boyitganimdek, mashinaga yaxshilab qarasiz, zapchasga hojat yo'q. Aha. Oborib, moysiz, suvsiz, mashinani zanglatib bosib yuraversiz, yamalaga olib kirib, shaqirish qo'l qilib yuraversiz, konechno u har yilda zapchas qilishingiz. Qolaversa, bu yo'q, uj servislarimiz o'zimizda ham bor. Servislar o'zingizda bor. Buni zapchaslarida muammo yo'q. Iloji boricha bunga o'ziniki tushmagan taqdirda ham, o'ziniki yo'q bo'lgan taqdirda ham Honda zapchaslarini qo'yishi ilojisi bor. Chunki bu har taraflama ekonomiyachilik. Bunda zapchas yo'q degan narsani o'zi yo'q. Hozir ko'pchilikni qiziqtiradigan yana bitta savol bor-da Bahodir aka. Xo'p. Hozir kunlarimiz vobshe isib ketdi. Endi O'zbekiston issiq iqlimku o'zi. Misol bizda shunaqa, ha. 7 oy 8 oy issiq bo'ladi. Hozir misol konditsioner, misol mijozlar 9 kishi organizda qanday, misol sovutish tizimlari qanday? Keyin perevallarga chiqish nimalari qanday? Konditsioner bilan yolg'on emas, mashina benzinda hali gaz pas qo'yganim yo'q, gaz qo'yish niyatim yo'q. Hali gaz qo'yganingiz yo'q? Yo'q. Benzinni o'zi ekonomiyachni. Juda ham bir rasxodlari kam. Ha, bu tonirovkalar adashmasam o'zimiz qilgandik. Shu tonirovka o'zingizlar qilgan holatingizda. Ha, polni mashina bayvoy holatda. Pardacha ham qilib olibsiz oldinga? Ha, bu odam o'zini himoyachi uchun ana quyoshda kuyib ketaman degan jalvatsalar bo'lsa, shuna pardani tortib qo'yadi, kuymasdan maza qilib ketishadi. Tushunarli aka. Mijozlar uchun qulaylik yana. Mijozlar uchun qulayliklarimiz bor. Gap yo'q aka. Necha kilometr yurdi aka mashina? 20 mingga yaqinlashib qoldi. Ey qo'y. O'zim birinchi 20 ming yurgan mashina sizmi nima? Aka? Oho. Qo'linchalar to'shab. Aytganizga o'xshagan Bahodir aka shu texnikani ham o'zini pir bor-da baribir. Baribir. Bu nomerlar o'zimiz Samarqand, Buxoro zargohlar uchun, ha? Ha, Samarqand, Buxoro, O'zbekiston bo'ylab sayohatlar uchun. Buni hammaga taklif qilaman. Bu ham mashina qulayligi, perevalga ham, toqqa ham, i uzoq yo'lga ham chidamli mashina, ham benzinda. Gazga tushdigan ortiqcha ovoragarchiliklar yo'q, misol uchun. 700 km yuryapti bitta zapravka. 700 km bitta zapravka 65 talik ekan bak. Aha. Bo'yni bilan 60 ta bakni o'zi 5 litr bo'yiga ketadi. 65 talik bak zapravka bilan 700 km konditsionerda ham, bez konditsioner ham bemalol mojna. Oldingi safar kelgan zamon rasxodini ko'rdim. 703 mi, 704 ko'rsatayotgan dedi. To'g'rimi? Konditsionerda 160, 170 bosib ham ko'rdim. Aha. Patologi 10 gacha chiqdi rasxod. Patologi 10 gacha. Patologiga 10 gacha chiqdi. Polni konditsioner, konditsioner bilan 160, 170 km bosdim. Daje jendra quvib yeta olmadi menga, bormi? Kattaqo'rg'on bilan Mirbozor o'rtasida yo'l bor-ku. O'sha, ya, Istixon bilan Kattaqo'rg'on o'rtasida ozgina tekis joy bor, ham kamerasiz joy bor-da. O'sha yerda birta qiziqishga bosib ko'rdim. 170 km chiqdi, jendra bechara qolib ketib, chiranib. Endi Bahodir aka kompaniyani yomonlashmasu. Sol ko'pgina o'zi O'zbekiston mashinalarini olamiz. Qanaqadir o'zgartirishlar kiritamiz-da unga. Sol salon qismiga. Bunga menimcha hech qanaqa komfort, hech qanaqa qilganingiz yo'q. Faqat o'z qulayligingiz uchun
parda qo'ygansiz? Parda, shu parol ketmasligim uchun. O'zim hisobim nimasidan? Boshqa mashinani o'zining komplektatsiyasiz. Diskalar ham. Mashinani radnoy turibdi. Radnoy turibdi. Balonlari ham xuddi o'sha o'zining radnoy balonlari. O'ziniki. Bunga hech qanaqa o'zgartirish kiritmadim. Mashinani balonlari ham daje yumshoq. Xitoydan chiqqanini hisoblaganman, bilmadim, yumshoq. Ko'pchilik klient aytadi, balonni almashtirdingmi deydi. Yo'q desam, buncha yumshoq balonlaring deydi-da. Men o'zimga unchalik sezilmaydi, lekin klientlardan eshitilgan ba'zi boshqacha-da. Aha. Mashinaga chiqqan odamlar, demak, Baxtiyor aka o'zining yaqin qarindoshlaringiz yoki og'aynlaringiz yoki O'zbekistonni qolarsa aholilari uchun bemalol tavsiya qildilasiz. 100% mashinani. Men bu mashinani boshqa mashinalarga qaraganda 100% taklif qilaman. Gentra olaman deganlar 16 mingga Gentra olishyapti. Maytobun yo'q, diska yo'q. Prosta temir ro'zani olishib, yana olib chiqib, 4000, 5000 chiqib 20 mingga aylantiryapti Gentra'ni. Endi yana bitta bir xil gap bo'lishi mumkin-da, Bahodir aka. Bular misol o'zi nima uchun chiqardi deb nima qilishlari mumkin? Misol reklama qilish maqsadida chiqardi deyishlari mumkin. Aha. O'zi boshlatib yubordi uyda. Lekin bizda bundayda, hozir Bahodir akamiz shu yoqdan yo'llari o'tibdi. Shunga kirdilar. O'r suhbatlarni oldik. Shunda men aytdim, so'radim. Mijozlar uchun bir nima qilib bilasizmi dedim. O'zlari rozi bo'ldilar. Ish qanaqa bu yoqqa bir manimcha men kechikpay zakasim bor. Har doim zerikkan paytim shu akalarning oldiga kelib 5-10 minut muzli suvdan yoki muzli nimadan ichib, gaplashib, suhbatlashib o'tiramiz. Bu akalar misol uchun shu yerda tirikchilikda. Bularga bu mashinaning hech qanaqa aloqasi ham yo'q. Bu mashina misol uchun tirikchilik qiladigan mashina. Bularni o'zining cho'ntagidan chiqadigan mashina emas. Kimgadir pirlagat qilsa, o'zlarining cho'ntagiga pirlagat qilmaydilar. Kimdir shu mashinani olib kelib tirikchilik qilyapti, O'zbekiston xalqiga osonlik, qulaylik bo'lsin. Aytdi, oddiy taksida yo konditsionersiz mashinada qiynalib, gazda o'chirtirib turmasin degan maqsadda bu mashinani chiqarishga, mashina har taraflama ekonomichni variantlari i moyda ham mana misol uchun moyda ham yetib qo'yay. Moyda o'tgan safar 2-3 marta qiziqdinglar. Moyda oddigina Matiz damazda filtri ketargandi, endigina kichkinagina filtrcha. I o'zim eng qimmat Gentra'ni toza asal moydan quyganman. O'shani o'zi 270 ming so'm bo'lyapti. Ham ekonomichni bu tomondan. Oddiy Nexia 3 ga misol uchun 350 ming so'mga moy almashtiramiz-da. 300 xo'sh, 3 litri 600 grammi, 3.5 litr, 3u 6si 270 ming so'm pul bo'lyapti. Aha, tushunaldi. Filtr, miltr almashtirish, palmashtirishlari bilan xuddi shunaqa narx. Hamma narsasi ichida 270 ming so'm pul to'laysiz, o'zlari almashtirib chiroyli qilib beradi qo'lingizga. Uchnoy tortilgan holatda bu diodlar o'chiq bo'ladi. Ha, podsvetkalar? Ha, podsvetkalar o'chiq bo'ladi. Ruchka tushgandan keyin avtomatik yonadi. Avtomatik yonadi. Faralarimiz ham kunni, pogodani holatiga qarab o'zini o'zi regulyovka qilish qobiliyatiga ega. Aha. Misol uchun, batimga kirasiz. Esizdan chiqadi, xayol bilan fara yoqmaysiz, ko'z qorong'ilashadi, ko'z qiralashadi. O'sha paytda faralar sizga yorug' qilib beradi. Avtomatik yorug'lashtirib beradi. Danli faralarimiz 300 metr tekis yo'lda 300 metrgacha tiniq olib beradi. Men buni juda ham sinab ko'rdim. Mikrofon yo'q. Juda ham ko'p sinab ko'rdim. Danlini yoqaman. Ana shu danlida yurganim hisobiga misol uchun oldimda furalar bo'ladi. 200 metr narida market qilsam, fura chekiga qochmaga yo'l beradi. Bu maqtanish emas. Bu olib sinab ko'rgan odamning nimasi. Daje paralarni o'zim ligrovka ham chiqdim. Ligrovka, pigrovka kerak bo'lsa, mana o'zimga aytasizlar, kelib, vaddusha qilib ligrovka qilib beraman. Ko'nglinglar deb qadar. Bahodir aka, o'zingiz tajribalaringiz biz bilan nima o'rtoqlashganingiz uchun sizga rahmat. Misol bu mashinani olib, hozir buncha ma'lumotga ega bo'lmagan odamlarimiz ko'p. Olib bu yog'i olmoqchi bo'lgan muxlislarimiz uchun ham bu qanaqadir dastur bo'lib qoladi-da, misol nima edi bu suhbatingiz. Bu odamning o'ziga bog'liq. Endi hozir bizdan ham ko'p, sizda staj ko'p bo'libdi-da, chunki bir oydan beri siz bu mashinaga endi nima qilib aytadigan bo'lsa, tirikchilik qilyapsiz. O'ylab o'qiyapsiz buni. Batafsil uchun kamchiliklari, xadovoy sistemasi polnisiz o'rganib chiqdingizmi o'shani uchun? Shu mashinaga yolg'on bo'lmasa 2 tonna yuk ortdim. Aha. Holatini yo'qotmadi. Aha. Konditsionerda ketdim. Yana nima ortdim? Shikolat ortdim 2 tonna. Bahodir aka, rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Vaqtingizni olgan bo'lsak? Yo'q, meni vaqtim bemalol kechqurunda, chunki zakasim. Xo'sh. Xo'sh, mijozlar bemalol bizga murojaat qilsangiz mumkin, pastda nomerlarni qo'yamiz.
bemalol nomerlarda bog'lanib, Telegram, Instagram, YouTube tarmoqlardan bemalol bog'lansangizlar imkoniyati bor. Hozir yangi partiyaga zakazlar qabul qilamiz. Bemalol murojaat qilsangiz mumkin. Aksiya ketyapti, qolaversa, bu mashinamiz hozir 19 ming edi. Hozirgi aksiyasida 18500. Misol kutilgan evaziga xudo xohlasa 15 kun, 20 kunda safkasi yetkazib beramiz. Salomat bo'ling.